Har bitta apparatimiz garantiyali, sifatli, yangi materiallardan ishlatib, adresingizgacha yetkazib, kerak bo'lsa ishlatib, o'rgatib ham qo'yish mana xizmatimizdan. Bitta ishni bitta layk. Bizdan arzonini topsangiz agar, bemalol kelib shuni yarim puliga olib ketaverasiz. To'g'rimi, Sherzod aka? Ishonmaganlar uchun borib ko'rishlari mumkin. Adresigacha, nomerigacha beramiz do'stlar. Mana shunaqa apparatda ikkita olgan bitta akamiz. Bunisida 20 tonna. Bunisida 20 tonna. Ikkalasida общий 40 tonna ko'mir chiqaryapti bir kunda do'stlar. Ishonasizlarmi? Endi bular har bittasini sizlar uchun bitta narxini aytib o'tayga. Eng qiziq joyi mana shunda, maza qilasizlar. Kimyalik apparat albatta o'rtasida 20 lik razmerda teshigi bor. Xo'p, yonishini juda ko'pchilik so'raydi. Nasib qilsa zo'r yonadi, chunki biz o'z. Assalomu alaykum, bizni Biznes TV kanalimizda obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Sizlar uchun bugun biz 10 xil apparatlarimizni ishlab chiqarish apparatlarimizni tayyor qildik. To'liq obzor qilib, eng birinchi o'rinda narxlari bilan hamda hozirgi kunda juda ham katta aksiya e'lon qildik. Ana shu aksiyalar haqida batafsil to'liq ma'lumot beramiz. Siz albatta videoni oxirigacha ko'rib, yoqsa bittadan like bosib, albatta kanalimizda mehmon bo'lsalaring, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Xo'p, manzilimiz Qo'qon shahar. Dastavkalar Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston hamda Turkmaniston bo'ylab O'zbekiston ichida 12 ta viloyatga. Muammosi yo'q, chiroyli qilib yetkazdirib adresingizgacha beramiz. Sizlar cho'zmaymiz, birinma-ketin barini batafsil ko'rsatib o'taveraman. Qaysi qanaqa sizga kerak bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin o'zingizni fikringizni yoki ushbu ekran tagida turgan nomerlarga 59 58 hamda 11 12 nomerlariga shunga aloqaga chiqsangiz to'liq ma'lumot olishga ega bo'lasiz. Shaxsan o'zimizni telefon nomerlari ushbu nomerlar. Shu nomerlarda WhatsApp, Telegram, Imo hammasi mavjud. Bemalol internet orqali ham aloqaga chiqishingiz mumkin do'stlar. Xudo xolasa, unda biz sizlar uchun bir boshdan boshlaymiz, to'liq ko'rsatib o'tishdi. Do'stlar, Xudo xolasa sizlarga va'da qilganimizdek bitta apparatimiz, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta. Bu tarafda ishlatishyapti mana. Ko'rishlaring mumkin do'stlar. Ko'mir briket apparatimizni 10 ta. Mana yana bu tarafda 6 gram holatda chiqadigani 11 ta va bu tarafda ruchnoy ko'mir briket ishlab chiqaradigan apparatimiz, bunisi esa xom g'isht ishlab chiqaradigan ruchnoy holatdagi apparatlarimiz. Hozir mana shular haqida to'liq obzor qilamiz. Birinchi o'rinda rasxodlari qanaqa, narxi apparatlarimizni qanaqa hamda dastavkalar qanaqa. Xo'p, foydasi, ziyoni hammasini to'liq sizlar uchun tushuntirib o'tamiz. Har bitta detali hamma apparatimizni nasib qilsa yangi qo'yamiz. Garantiyalar haqida ham to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Hozir esa ozgina briketimizni ishlashini tomosha qilishlari mumkin do'stlar. Albatta o'rtasida 20 lik razmerda teshigi bor. Xo'p, yonishini juda ko'pchilik so'raydi. Nasib qilsa zo'r yonadi, chunki biz o'zimiz ancha yildan beri shu briket ishlatamiz. Buni xokasini do'stlar 400 so'mdan olyapti, briketni esa 1000 so'm sotyapti. Ko'mirimiz hozirgi kunda 2000 ga chiqib bo'lgan. Mana shu holatda chiqishini ko'rib turibsizlar. Soatiga bemalol kamida 500 kilo ko'mirni xokasini mana shu holatda briketni beradi. Bunga keyin nima qo'shsa bo'ladi deydi. Hozirgi holatiga hech nima qo'shilmagan, ozgina suv va xoka. Ozgina suyuq ham, shunisiga ahamiyat berasizlar. Xo'p, bunga endi o'zini qo'shadigan mahsulotlari bor. O'sha nima qo'shish kerak bo'lsa, kimgadir qiziq bo'lsa, albatta bu haqida ham telefon qilsalaring to'liq ma'lumot beraveramiz. Xo'p, 380 da ishlaydi, 220 da emas do'stlar. Motorimizni ko'rib turibsizlar, shovqini yo'q, qo'shniga umuman musht berish yo'q. Tixa, spokойно 2 kishi bir kunda 5 tonna ko'mirni shunday xokasini briket qilib sotsa ham bo'laveradi yoki kimdadir katta partiyada ko'mir olgan bo'lsa, xokasi bo'lsa, xokasini briket qilib sotsa ham bo'ladi yoki Teplitsalarga olib ishlatsa bo'ladi. Xullas, juda ko'p foydali joylarga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Albatta, bu videoni o'sha ko'mir bilan shug'ullanadigan do'stlaringga tashlab qo'yishlaringni so'ragan bo'lardik, chunki ular uchun juda ham qiziq, siz uchun qiziq bo'lsin. Tok расход iga kelsak, do'stlar, soatiga 5000 расход. 1 soatiga 5000. Chunki 5 kilovat 1000 so'mdan bo'lganda ham 3%miz 1000 so'mdan bo'lsa ham 5 kilovat bo'lgandan keyin 1 soatda 5000 tok расход qiladi. Buni endi насадка sini ko'rib turibsizlar, qolipini. Размер imiz 100 lik, o'rtasi esa 20 lik teshikda chiqyapti. Bunisi esa шестигран, ya'ni 6 qirali, mana ko'rishlaring mumkin. Bu ham заказ ga tayyor bo'lgan. Bittasi Samarqandga ketyapti, bittasi esa Qashqadaryoga ketyapti, do'stlar. Xudo xolasa, ikkovi ham bir xil narsa. To'liq ma'lumot beramiz nasib qilsa narx haqida va yana nimalari qanaqa, hammasini to'liq tushuntirib o'tamiz yana video davomida. Endi esa bularni ham bitta tushuntirib o'taman, do'stlar. Bunisi, do'stlar, hozir albatta buni ham ishlashini tomosha qilamiz. Bu ham ko'mir briket, ручной holatda bir kishi bir kunda bemalol bunda ko'pi bilan 1 tonna chiqarsa bo'ladi. 500 kilodan 1 tonna bir kunda bitta odam uy sharoitida o'zi uchun ham pechkasiga xokasi bo'lsa, xokasini yo'qotish maqsadida uyda chiqarib bemalol pechkani guvilatib yoqsalaring bo'laveradi. Yonishi ham zo'r, alangasi zo'r, chidab berishi, kul ko'p chiqadimi deydi. Endi bunga hamma har xil savol tug'ilaveradi. Endi buni ishlatib ko'rib, ana undan keyin foydasini, ziyonini sezsangiz bo'ladi. Ishlatib ko'rmasdan turib hamma har narsa deyaveradi. Xo'p, bunisi esa ручной mini g'isht zavodimiz ikkitadan 1,5 размер da chiqaradi. Bu ham заказ ga, bu ham заказ ga. Do'stlar, hozirgi kunda bundan наличие da bor, kimgadir kerak bo'lsa, bir hafta 10 kun kutish shart emas. Bemalol aloqaga chiqsalaring, сразу kelib olib ketsalaring bo'laveradi. Bulardan esa ichkarida yana tayyor bo'lyapti, hozir ko'rsatamiz. Bularni shu 10 kun ichida tayyorlab, adreslaringacha kelishilgan narxda yetkazdirib beramiz. Bunisi endi, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, дробилка li lentamiz 5 metrlik, bunisi esa мешалка. Xo'p, lentamiz quruq turpoqni olib kelib, bu yerga tashlayapti. Bu yerdan suv sepib turgandan keyin bu мешалка o'zi loyni qoryapti. Ya'ni bunga somon tashlab, turpoqni tashlab, ozgina suv bilan aralashtiryapti. Aralashtirib bo'lgandan keyin buni, do'stlar, rosa me'yoriga keltirgandan keyin mana bu yerdan, do'stlar, shunday ochadi. Ochishi ham ja muammo emas. Hozir buni ikki qo'lda ochish kerak mana. Xo'p. Bunisini esa mana shunday borgandan keyin o'zi to'xtaydi. Shunday ochdi, loyimiz tushaveradi. Shunday kurakda oladi, mana xohlasa aravaga soladi, xohlasa. Hozir, do'stlar, bag'da bular o'zi ishlashni boshlabdi. Buni bir yo'la ko'rib o'tib ketdik, so'raganlar uchun mana. Hop, ana, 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 ana. Bemalol mana shu holatda mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita teshikli mana shu holatda uy sharoitida chiqarsa ham bo'laveradi. Narxini hozir bir boshdan to'liq aytib o'tamiz, do'stlar. Albatta videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Buni endi loyimiz tayyor bo'ldi, ya'ni somon loy. Xohlovchilar uchun mana masalan tomlarga loy bosish uchun ham mana shunday loy qilib olsa bo'laveradi. Uni shuvoqlarga kimgadir qanaqa kerak bo'lsa. Buni qashqadaryolik Suhrob akamiz заказ qilgan. Bunda nima qiladi? Bunda g'isht chiqaradi, do'stlar. Qanaqa desalaring, ana shunda tayyor bo'lgan mahsulotni shunday aravada olib keladida, mana bunga shunday to'kib, mana do'stlar, ko'rib turibsizlarmi? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Xo'p, 18 ga 38, подъем esa 13 размер da g'isht chiqaradi. 10 ta, bitta chiqarganda 10 ta chiqaradi. Mana bu yerda shunday bossak, o'zi shunday tashlaydi. Mana aravani olib kelib to'kib, ustini shunday tekkizlab, yana shuni shunday bosib ko'tarsa, pastga ko'tarsa, mana do'stlar, shunday ko'tarsa, ana hop, to'xtaydi o'zi, avtomatik bo'ldi. To'xtadimi, tagida o'sha 10 ta siz xohlagan g'isht tayyor. Buni esa shunday tortasiz, bittada 10 ta g'isht tayyor bo'ldi. Yana shuni davom ettirib quyib ketaverasiz, do'stlar. Suhrob akamiz mana shu narsa bilan мешалка, lenta, дробилка ni заказ qilganida tayyor bo'ldi. Qashqadaryoga buni ham bugun erta nasib qilsa jo'natamiz. Xo'p. Ko'ramiz. Xo'p, endi do'stlar, bunisiga kelsak, mana bu yerda ikkita ko'mir briketimiz yana o'sha 3 fazada ishlaydi. 15 kilovatli motor qo'yilgan. Soatiga bu degani 15 ming расход, 10 soatga 150 ming расход, lekin o'sha расход ga yarasha sizni foydangizni qoplab beradi. To'rtta to'rtta chiqadi. Ko'rib turibsizlar, ikkalasi bir xil narsa. Bu o'zimizni shu yaqin rayonimizga beryapmiz. Xo'p, buni xohlovchilar uchun do'stlar, o'zimizda shu naryoqda yana akalarimiz bor, ishlatishadi. 2 yildan beri nomerlarigacha beramiz. Borib ko'rishlaring ham mumkin. Ishlar ishonmaganlar uchun haligi bir xillar borda, endi unday bunday deydi. Ishonmaganlar uchun borib ko'rishlaring mumkin. Adresigacha, nomerigacha beramiz do'stlar. Mana shunaqa apparatda ikkita olgan bitta akamiz. Bunisida 20 tonna. Bunisida 20 tonna. Ikkalasida общий 40 tonna ko'mir chiqaryapti bir kunda do'stlar. Ishonasizlarmi? Xo'p, endi bu narsa uniki. O'zi keraklisini yoqadi o'ziga birinchi o'rinda. Ko'p teplitsasi katta, и xokasi ham unga shu arzonroq keladi. Ya'ni ko'mir purish, ko'mir bilan shug'ullanadi. Ko'mir olgandan keyin u katta объем da xokasi chiqaveradi deydi. O'sha narsani ham briket qilib sotadi и o'zi ham yoqadi do'stlar. Bemalol bu bir kunda, ya'ni 10 soat, 8 soat ichida 20 tonna. Unisi ham 20 tonna. Bir kunda 40 tonna. Xo'p, siz masalan shu narsani yo'lga qo'yaman desangiz, bitta olsangiz bir kunda 15 tonna chiqaring, hisoblayverasiz. Tokka o'sha расход ingiz shu 150 ming atrofida tok. Yana o'sha o'zingizda hisobingizni qilasiz. Bunga 3 kishi ishlatsa yetadi. Chunki bir kishi tashlab tursa, bir kishi olib tursa, bir kishi taxlab turadi. Shu bemalol agar uni yo'lga qo'yaman desangiz, juda bir sizbob narsada, xudo xolasa. Shu ko'mir bilan shug'ullanadigan qadri baland qadrdonlar. Xo'p, endi bunisiga kelsak, gidrosilindrli mini g'isht zavodimiz do'stlar. Bu yerda bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta tayyor holati, xudo xolasa. Hozir albatta buni ham ishlashini bitta ko'rsatamiz. Xo'p, bunisi do'stlar, ko'rib turibsizlar, bittalik. Mana shu narsani ko'rib turibsizlar mana. Do'stlar, kattaligini ham 40 ga bu 30, подъем 10. Hop, ana do'stlar, ikkita o'sha standart, ya'ni полтора размер dagi g'ishimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, bemalol bundan ham shu 2 kishi yo 1 kishi uy sharoitida chiqarsa bo'laveradi. Buni ham narxini o'ta arzon qilib qo'yganmiz. Bemalol заказ qilsalaring bo'laveradi. Bunisiga kelsak do'stlar, bunisi ham shu 38 ga 18 размер dagi bitta-bitta chiqaradi. Tayyor do'stlar, har bitta detalini yangi qo'yamiz. Mana bu kalitni ko'ryapsizlarmi? Mana. Ko'rinyaptimi? Bitta burasa zavod bo'ladi. Mana. Mana shu kalit, mana bu yerga sop. Xo'p, bitta burasa zavod bo'ladi. G'ichaklarimiz ham, motorlarimiz ham xudo xolasa yangi. Bu bemalol 11 ta ot kuchiga ega, statorli, xohlasa ручной tortsa ham yuradi, xohlasa akkumulyatorda ham yurgizsa bo'ladi. Enshilarimiz har bitta detalimizga ahamiyat berasizlar. Listlarimiz ham qalin listlardan bo'ladi, ya'ni yuqa, eski, eskidan emas. Silindrlarimiz ham xudo xolasa yangi. Shu 8-9 tonnalik. Xo'p, endi bunisiga ahamiyat berasizlar, расход iga qancha? Расход iga 1 soatiga 800 gramm расход qiladi. Mana shunda bir kishi, xo'p, bittalikda ishlatyapti. Juda ko'p do'stlarimiz olgan. Bularni ham, o'sha ishlatayotganlarni ham aloqa nomerini berishimiz mumkin. Bog'lanib, qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti, haqiqatdan реальный mi, ishlatsa bo'ladimi, foydasi bormi, so'rashlaring mumkin. Bemalol 2 kishi 2000 ta shundan chiqaryapti ekan. Do'stlar, buni o'sha juda ko'p Samarqandda, o'zimizda shu vodiyda ishlatayotgan aka-ukalarimizni Qozog'istonda ham ishlatyapti. Qilib berganmiz hammasiga. Tojikistonda esa mana shu mana juda ko'p ishlatayotgan. Ikkitasi bitta odamga Dushanbega ketadi. Do'stlar, mana bunisini ham ko'rishlaring mumkin. Bu ham xuddi shu размер da. Tayyor. Ну, mana o'sha Tojikiston Dushanbega tayyorlaganimiz ikkitalik, do'stlar, ikkitalik. Endi buni narxini qanaqa deydi, bunisi ham ikkitalik. Shu bir xil размер ikkalasi, hamma yo'g'i bir xil, do'stlar. Chunki bu bitta odamga Dushanbega, Tojikistonni Dushanbesiga, xudo xohlasa. Bittalikda ham, ikkitalikda ham narxi bir xil, o'zgarmaydi. Faqat endi to'g'ri tushuninglar, размер katta bo'lsa, bittalik qilgizganlaring yaxshi. Endi bu akamiz ikkitalik degan, u bittalik удобство sini ham aytganmiz, buni plyus minusini ham aytganmiz. Ну, bo'laveradi, ikkitalik bosing degan, ikkitalik bosib berdik. Endi shuning uchun, do'stlar, ahamiyat berasizlar, o'sha telefon qilib заказ qilayotganlaringda bittaligini yo ikkitaligini aytishda o'sha men sizlarga o'sha hammasini tushuntiraman. O'shanga qarab заказ qilaverasizlar. Bizga farqi yo'q, narxida ham, ну, boshqasida ham, bittalikmi, ikkitalikmi qilib beraveramiz. Ikkovi ham мощный ishlaydi, faqat ko'proq chiqaraman deb o'ylaysiz bundan. Yo'q. Aksincha, ishingiz tez o'nmaydi, bittalikda tez o'nadi. O'shaning uchun to'liq ma'lumotni telefon qilganlaringda aytib o'tiraveramiz. Ahamiyat berib turasizlar, do'stlar. Xo'p, endi bu yerda sizlar uchun hozir mana nechta apparat? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12 ta apparatni to'liq ko'rsatib o'tdim. Endi bularni har bittasini sizlar uchun bitta narxini aytib o'tay. Eng qiziq joyi mana shuda, maza qilasizlar. Kimgalik apparatdan ham ko'ra apparatni обзор qilishdan oldin birinchi o'rinda narxini ayt deydida juda ko'pchilik. Xo'p, narxini aytamiz, do'stlar. Faqat aytib o'tdimki video boshida. Xo'p, juda katta aksiya qilganmiz. Narxini eshitib bitta maza qiling o'zingiz. Nega bunaqa arzon qilib yubordingiz deysiz. Qani unda biz ketdik. Narxi bilan tanishib chiqamiz apparatlarimizni. Bismillah. Xudo xolasa, do'stlar, mana shu briket apparatimizdan boshlaymiz narxini. Bu apparatimiz, buni juda ko'p yasab berganmiz ancha yildan beri. Bu yil ham, o'tgan yili ham nihoyatda ko'p yasaganmiz. Yiliga adashmasam mana shu apparatdan bir 50 ta kamida chiqadi. Kamida 50 ta. Bu apparatimiz joyida 17 million so'm bo'lganida sizlar uchun, do'stlar, joyida 15 million qilib qo'ydik. Dollarga, ну, 1200 dollar shunaqa atrofida, ну, hisob kitob qilinadi. Ну, где-то shu jinday bunday разница si bor. Buni hozir dollar ham уже ancha pastlab qoldi. Xoh bundan bo'lsin tumaloq, xoh 6 gramm bo'lsin. Farqi yo'q, размер i, ну, faqat narxi bir xil. Hamma yo'g'i. Do'stlar, mana briketlarimizni ko'rdilar. Endi, do'stlar, mana bunga kelsak, o'sha ручной briketimizga. Buni, do'stlar, 4 milliondan kam sotmayapmiz. Sizlar uchun, именно siz uchun, aka, nima bo'lsa bo'ldi. Mana shu yerda bori 3,5 million qilib bering, maza qilib ishlating, a? Sezoni keldi. Mana shu, do'stlar, siz uchun 3,5 millionga qilib berdim. Endi bunisiga kelsak, u bilan buni nima farqi bor deysiz. Xo'p, materialinday qaraysiz, bunga material jinday ko'p ketgan ekan, kattaroq nisbatan. U bunday bunday. To'g'ri, endi bu g'isht chiqaradi, u ko'mir chiqaradi. Ikkovini ham sezoni ikki xil. Nima bo'lsa bo'ldi. Buni ham bori 4,5 milliondan kam sotmaganmiz. Endi bo'ldi, bo'ldi. Nima bo'lsa bo'lar. Aksiya dedik, dedik. Bir oy ichida aksiya. Bu bilan buni narxini bir xil qilib bersam qanday bo'ladi? Ikkovidan ham olib qo'yasizmi? Nima bo'lsa bo'ldi deb, ha? 7 millionga ikkovini beraveramiz. Nima bo'lsa bo'ldi. Qishda unisini bosasiz, yozda bunisini bosasiz. Bo'ladimi? Shu joyga bitta layk bosib qo'yasizmi? Qani unda ketdik. Faqat joyida доставка si отдельно manzilingizga qarab. Bunisini, do'stlar, мешалка, lenta, дробилка va 10 talik o'sha ko'rsatib o'tganimiz mana shu narsa, mana shu So'hrob akamizni o'zi ham ko'rib turgan bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yasiz, chunki bitta layk bosish sizdan, apparatingizni chiroyli qilib yetkazib berish bizdanda. Mana shu holatini, do'stlar, 32 million so'mga tayyor qilib berdik. Доставка si отдельно, o'zi olib ketadi. Narxini aytib o'tdik. Ну, dollarga 2,5 ming atrofidan balandroq, jinday plyus minusi bor, lekin mana shuncha degansan demanglar kelib. Ha, men hozir hisoblab ko'rmasdan dollarda xomcho't aytyapman. 2,5 ming, 2600dir, 2700 dollardir dollarga bichganda. Shunaqa 2700 dollardan oshiq emas, lekin aniq. Kam bo'lsa kamki shunaqa. Endi buni qancha narxini aytib o'tmadik. Dollar hozir tushib ketdi. Bo'lashi 300 dollar, ha? 300 dollarga zo'r, ha? Dollarga aytib o'tyapmiz. 600 dollarga ikkovini shunday haydab ketaverasiz. Maza qilib ishlatasiz, lekin garantiyasi har bittasini bori bor, ko'ngilni to'q qiling. Mana bu katta apparatlarimizga 1 yil beramiz, bulariga esa 3 oydan garantiya beramiz. Ko'ngilni to'q qilaverasiz. Endi mana pul toparimizchi, to'ychog'imiz nima deyapti bu? O'sha kuniga 20 tonnani ko'rdim demaydigan ko'mir briketimizni narxiga kelsak, do'stlar, buni borib narxini 22 milliondan kam sotmaganmiz. 4 million arzon qilib bersam qanday bo'ladi? 4 million, 1 million emas, 2 million emas, 3 million emas, 4 million, a, 4 million. Bu eshitganmisizlar bunaqa aksiyani? Maza qilinglar. Mana shu narsani, do'stlar, bittasi 18 milliondan kami yo'q, доставка si отдельно. Dollarga 1,5 mingga hisobini olaverasiz. 1400 dir, lekin 1600 emas. O'sha плюс минус ini aytib hisob qilasizlar, do'stlar. Mazami? Qanaqa aksiya bo'ldi? Bu ham bo'lsa bir oy. Bosib qolasizlar, sezoni keldi. Buni ham заказ qilsalaring 10 kunda tayyor bo'ladi. Farqi yo'q, доставка qayerga ketsalaring qilib berilaveradi. Bunisi esa o'sha bittalikmi, ikkitalikmi, солярка limi, uch fazalimi, benzinlimi, farqi yo'q yoki gibridmi, farqi yo'q. Gibridida ozgina narx bo'ladi, uni o'zgarish, faqat qilib berishimizga farqi yo'q, qilib beraveramiz. Buni endi narxiga kelsak, do'stlar, mana shunimizni turishi Tojikistonga bitta odamga ikkita qilayotgan bo'lsak, доставка si bilan borib, доставка si bilan 40 mingga yetkazib beryapmiz. Qanaqa bo'ldi? Bu degani 40 ming somonga. Tojikistonliklar bormi? Tojikiston ba pesh. Bitta bosasizlar, sizlar ham layk. Mana shu narsani ko'rib turibsizlar. Dushanbega ikkita apparatimiz tayyor bo'ldi. Bugunoq nasib qilsa, shunday o'sha motorlari kelgan, yangi qo'yib jo'natamiz egasiga. Narxini esa buni endi so'mda o'zimizni pulga aytadigan bo'lsak, do'stlar, buni ham 22 milliondan kam sotmaganmiz. Oxirgi narxi shu bir oy ichida bemalol kelib, ko'rib, tekshirib olib ketishingiz mumkin yoki доставка qilib yubor deyishingiz mumkin. Без доставка narxiga kelsak, do'stlar, mana shu holati turishi 18 million qilib beramiz. Qanday bo'ldi? Bunda ham o'sha 4 million aksiya bo'ladimi? Mana bunisi ham shu, do'stlar. Bunisi ham, bunisi ham. Buni hozir bitta ishlashini tomosha qilamiz. Do'stlar, mana har bitta apparatimizni ko'rsatib o'tdik. Mana shundaysiga apparatlar makoni desa ham bo'laveradi. Ishlab chiqarish apparatlar. Farqi yo'q, biz faqat bu narsalarni yasamaymiz. Kimgadir qanaqasidan nimadir kerak bo'lsa, котёл deysizmi, дробилка deysizmi, boshqa narsa deysizmi, xullas kimga qanaqa apparatlar kerak bo'lsa, bosamiz gazini. Sovunnikimi, порошок nikimi, gelnikimi, qurtnikimi, umuman farqi yo'q. Заказ qildingizmi, qanaqa apparatni, umuman farqi yo'q, bosamiz. Faqat Xudo xolasa sizlar uchun har bitta apparatimizni garantiyali, sifatli, yangi materiallardan ishlatib, adresingizgacha yetkazib, kerak bo'lsa ishlatib, o'rgatib ham qo'yish mana xizmati bizdan, do'stlar. Bitta layk esa sizlardan. Mana shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqib. Bu tarafda g'isht apparatlarimiz tayyor bo'lyapti. Katta gigant, солярочный, электрический, traktorli, gazli, farqi yo'q. Buni ham katta aksiya e'lon qilganmiz. Buni ham bemalol заказ qilib, sezongacha olib borib, gazini bossangiz bo'laveradi. Sezonda o'chirib qo'yib ketadi. Juda yaxshi bilasizlar, a? Bu ham o'sha silindrli mini g'isht apparatimiz. Bu tarafda mana ручной larimiz tayyor. Mana bu tarafda yana o'sha ko'mir briket apparatlari hamda ручной lari, g'isht apparat hammasidan tayyor bo'lyapti. Bemalol sizga qaysisidan kerak bo'lsa, shu do'stlar, gazini bosasizlar, bizni поддержка qilasizlar. Хотя бы shu videomizni 10 mingdan oshiq просмотр qilishga o'zlaring поддержка qilasizlarda. Sizlarga ishonamiz. Qani unda qonun qanday ishlayapti? Bitta tomosha qilaylikmi? Endi ham layk arzida. Men ham. Chiqqan g'ishtini ko'rdilaringmi? Qanday, ma'qulmi? O'ta sifatmi? Mana silliqlariga, silliqligiga ham ahamiyat berasizlar, do'stlar. Вообще zo'r. Bitta odamni hozir namligida ko'taryapti. Bu quriganda u mana shu tevadan tashlab yuborsangiz ham pishgan g'ishtdan baquvvat bo'lsa bo'ladi, undan silavi bo'lmaydi. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni videolarimizni kengroq tarqatib, поддержка qilib, qo'llab-quvvatlab, dirs-dirs qilib layklarni bosib, o'zlaring hissalaringni qo'shaverasizlar. Biz esa sizlar uchun xizmatdamiz doim. Aksiyalarimizni eshitib o'tdilaring, to'liq aytib o'tdik. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, bitta kechirasizlarda. Kimda qanaqa fikr bo'lsa bori, sekingni tirs-tirs qilib kommentariy yozib qo'yasizlar. Qo'ldan kelganicha javob berib o'taveramiz. Qani unda, xayr, a, sog' bo'lavering.